Assalomu alaykum. Fuqarolarimizdan aholiga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasiga oid kelib tushayotgan savollarga javoblarni berib o'tmoqchiman. Demak, dastlabki savol. Davlat xizmatlari ko'rsatishda agent sertifikatini olish uchun yuridik shaxs yoki jismoniy shaxs bo'lish kerakmi? Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 19-apreldagi 221-son qarori bilan tasdiqlangan nizomga ko'ra, sertifikat olish uchun murojaat qiluvchi shaxs yakka tartibdagi tadbirkor xodimi yoki yuridik shaxs maqomidagi tadbirkorlik subyektining xodimi bo'lishi lozim. Keyingi savol. Agent sifatida xizmat ko'rsatish uchun tadbirkorlik subyektining binosi yoki ish o'rniga talablar bormi? Hukumat tomonidan tasdiqlangan nizomga asosan agentlik sertifikatini olishda moddiy texnik bazaga quyidagi talablar mavjud. Davlat xizmatini ko'rsatish uchun kamida 15 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan binoning mavjudligi, davlat xizmatini ko'rsatuvchi har bir xodim kompyuter va boshqa zaruriy tashkiliy texnika bilan ta'minlanganligi, kamida 5 kishi uchun mo'ljallangan kutish o'rindiqlari mavjudligi, nazorat kassa texnikasi va yoki hisob-kitob terminallari o'rnatilganligi. Keyingi savol. Nomimdagi shaxsiy avtomobilimni keyingi oy sotmoqchi edim. Notariusga turmushga chiqmaganligimni isbotlashim shartmi? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 23-martdagi 6191 PF farmoniga asosan 2021 yil 1-iyundan boshlab notarial harakatlarni amalga oshirishda fuqarolik holati dalolatnoma yozuvlari bilan bog'liq barcha ma'lumotlar notarial idoralar tomonidan mustaqil ravishda FHDO yagona elektron arxivi orqali so'rab olinadi. Ya'ni bunda fuqarolarimizdan bu turdagi ma'lumotlar talab qilinishi bekor qilinmoqda. Keyingi savol. Joriy yilning 3-may kuni ingliz tilidan xalqaro imtihon topshirib, IELTS sertifikatini oldim. Umumiy natijam 7.5 balni tashkil qildi. Menga ushbu natijam bo'yicha imtihon xarajatim qoplab beriladimi? Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 13-apreldagi 209-son qaroriga asosan joriy yilning 1-maydan boshlab IELTS tizimida kamida 7 ball olgan yoshlarimizga imtihon topshirish xarajatlari to'liq qoplab beriladi. Buning uchun davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi savol. Vazirlar Mahkamasi qarori bilan Davlat xizmatlari agentligi huzurida axborot xizmatlarini rivojlantirish markazini tashkil etish belgilangan. Ushbu markazni tashkil etish orqali aholi va tadbirkorlik subyektlariga qanday qulayliklar yaratish nazarda tutilmoqda? Qarorga muvofiq yangi tashkil etiladigan markaz aholi va tadbirkorlik subyektlariga huquqiy masalalar bo'yicha bepul maslahat va tushuntirishlar berish, aholi va tadbirkorlarga ko'rsatiladigan davlat xizmatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni yagona interaktiv davlat xizmatlari portaliga joylashtirib borish, aholi va tadbirkorlik subyektlaridan murojaatlarni qabul qilish bo'yicha yagona davlat xizmatlarini ko'rsatish axborot aloqa markazi faoliyatini tashkil etish kabi vazifalarni amalga oshirilishi belgilangan. Keyingi savol. Xalqaro imtihon tizimlari bo'yicha yuqori ball daraja olgan yoshlarga imtihon topshirish xarajatlari bo'yicha kompensatsiya pulini olish uchun qanday hujjatlar talab qilinadi va buning uchun qancha muddat talab etiladi? Vazirlar Mahkamasining yuqorida qayd etilgan qaroriga muvofiq kompensatsiya pulini olish uchun so'rovnomaga faqatgina imtihon topshirish xarajati to'langanini tasdiqlovchi to'lov kvitansiyasi hamda maxsus sertifikat ilova qilinadi. Xizmat ko'rsatish muddati 15 kun. Agar qo'shimcha o'rganish holatlari bo'lsa, ushbu muddat yana 15 kunga uzaytirilishi mumkin. Agar sizning murojaatingiz ijobiy ko'rib chiqilsa, kompensatsiya pulini o'zingiz so'rovnomada ko'rsatgan Xalq bankining tegishli filialidan xohishingizga ko'ra naqd yoki naqdsiz ko'rinishda olishingiz mumkin. Bugungi kunda aholiga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasiga oid amalga oshirilayotgan masalalar, yangiliklar hamda ma'lumotlar bilan O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligining rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali kuzatib borishingiz hamda tanishishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.